120 ming so'm, 60 ming so'm, 90 ming so'mga Xitoy sifatli kiyimlarni do'kon yopilyapti turganligi munosabati bilan xarid qilsanglar bo'ladi. Deyarli suv tekin bo'lib ketibdi. Farg'onaliklar, bu imkoniyatni qo'ldan boy bermanglar. Hozir do'konni полный sizlarga обзор qilib beraman. Hamma klassik shimlarga 90 foizli chegirma, ya'ni bemalol kelib, narxini so'ramasdan 90 ming so'mdan olib ketsanglar bo'ladi. 100% sifatli, buni qaranglar choklarini. Xitoy, hamma hamma tovarlar Xitoy bu magazinda. Ayollar kiyimlari, bolalar kiyimlari, barcha erkaklar kiyimlariga 50 foizli, bundan tashqari bu shimlarga 90 foizli chegirma e'lon qilingan. Hamma джинсовка shimlarni 50 foizli chegirmada olaverasizlar. 100 foiz sifatli. Hozir narxlarini ko'rsatib beraman. Qaranglar, 249 minglik shimlarni 120 mingdan, 150 minglik shimlarni 75 ming so'mdan olsanglar bo'ladi. Hammasi Xitoy, sifatiga kafolat beramiz. Tugab qolmasdan tezroq kelib ulgurib olinglar. Hamma xudilarni 50 foizli chegirmada olsanglar bo'ladi. 100 minglik bo'lsa 50 ming so'mga olasizlar. 200 minglik bo'lsa 100 ming so'mga olasizlar. Qaranglar sifatini. Gap bo'lishi mumkin emas. Shoshilinglar, xullas, tezroq tugab qoladi, odam to'la. Mana shu krossovkalarda asl narxi 229 ming, 50 foizli chegirmada 116 ming, 17 ming atrofida olsanglar bo'ladi. Qaranglar, sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Bolalaringizni olib kelib, oilaviy kelib kiyinib ketsanglar bo'ladi. Osinjonlarim, shunaqa сапожка lar, krossovkalarni ham 50 foizli chegirmada xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Xullas, oilaviy kelinglar. Hamma hamma tovarlarni 50 foizli va 90 foizli chegirmada xarid qilib, maza qilib kiyinib ketinglar. Rahmatiga obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Osinjonlarim, shlyapamga necha? Xullas kalam, shunaqangi zamonaviy, sifatli, ichlari мех bo'lgan сапожка larni ham 50 foizli chegirmada olasizlar hozir. Osinjonlarim, hamma hamma futbolkalarga ham 50 foizli chegirma. Farg'onali va Farg'onaga yaqin joylarda yashaydigan osinjonlarim va ularni yorlari, oilaviy kelib, farzandlaringizga, o'zingizga, turmush o'rtog'ingizga boshdan oyoq kiyim qilib ketsangiz bo'ladi. Hamma tovarlar Xitoy tovarlari bo'lib, hozirda skladda ham bor. 50 foiz, 90 foizli chegirmalardan foydalanib olinglar. Kelgan narxidan ham ancha arzoniga, ziyoniga berib yuborishyapti, chunki do'kon yopiladi. Shaxsan o'zimga narxlari rosa ham ma'qul keldi. Shuning uchun osinjonlarimga ilindi. O'zim ham anchagina narsalarni olib oldim, osinjonlar. Zamonaviy, sifatli narsalar ekan. Xullas, sizlarga foydasi tekkan bo'lsa, xursandman. O'tiravermasdan, qimmat joylardan olavermasdan, tez imkoniyatda foydalanib olinglar. Manzilda tushuntiraman. Atlas Media Park yonginasida. Profillarini отметка qilaman, lokatsiya so'rab borsanglar bo'ladi.